자, 우리가 지난 시간까지 해가지고 이제 그 원가의 요소별로 해가지고 원가를 계산했어요. Biz sizlar bilan o'tgangi darsimizgacha bo'lgan, ya'ni soatimizda elementlar bo'yicha tannarxni hisoblash, elementlar bo'yicha tannarxni hisoblash darsini mavzusini o'tganmiz. 4-bobgacha. 그래서 직접비에 대해서는 제공품 계정으로 얼마가 사용이 됐는가 알기 때문에 제공품 계정으로 직접 다 그 원가를 부과를 했죠. Ya'ni bevosita xarajatlarini deyapti. Moddiy xarajat bilan ish xarajatlarini bevosita to'g'ridan-to'g'ri ishlab chiqarish jarayonidagi mahsulot tannarxiga qo'shib yubordik. 그런데 이제 간접비는 얘네들이 어디에서 얼마만큼 나왔는가 알 수가 없다고 그랬죠. Bilvosita xarajatlar dedi. Aniq qayerda qancha bo'lganligi noma'lum bo'lganligi uchun 그래서 이 간접비를 모아가지고 어떤 기준에 의해서 얘네들을 나눠준다고 그랬어요. ya'ni biz nima dedik? Qanjob piylarni, ya'ni bilvosita xarajatlarni to'plab turib deb standart, ya'ni qanaqadir mezon bo'yicha taqsimlab qo'ydik bo'limlariga. 그 제조 간접비를 이제 각 제공품별로 나누어주는 부분이 바로 이 부문별 원가 계산이에요. Ishlab chiqarish bilvosita xarajatlarini endi biz taqsimlaymiz, ya'ni bo'linmalar bo'yicha tannarxni hisoblash, ya'ni bo'linmalar bo'yicha bo'lib qo'yamiz. Ya'ni sexlar bo'yicha degani. Ishlab chiqarish bo'limdagi birinchi sex, ikkinchi sex yoki boshqa bo'limlar bo'yicha hisoblaymiz. 그래서 우리가 지금 이 5장에서 배우는 것은 조업도를 기준으로 해서 제조 간접비를 나눠줄 거예요. Biz bugungi darsimizda bo'linmalar bo'yicha tannarxni hisoblashda deyapti. Aynan mehnat faoliyatiga qarab turib deyapti, taqsimlaymiz. 그래서 조업도를 기준으로 배부를 해주기 때문에 나눠주기 때문에 얘를 조업도 기준 원가 계산이라고 그래요. Shuning uchun mehnat faoliyatiga, ya'ni mehnatga qarab turib taqsimlaganligi uchun bu mehnat mezonlari bo'yicha tannarxni hisoblash. 조업도를 기준으로 하면서 얘네들이 좀 문제점들이 많이 있어요. Lekin bu mezon bo'yicha taqsimlashda, hisoblashda ozroq muammolar yuzaga keladi. 그래서 조업도 기준으로 하는 부분의 문제점들 때문에 우리가 이제 활동 기준 원가 계산이라는 것이 있어요. Shuning uchun bu muammo yuzaga kelishligi uchun deyapti. Buni hal qilish uchun bizda nima 활동 X 같아요. faoliyat mezonlari bo'yicha tannarxni hisoblash. 또 ABC에 대해서는 우리가 시간이 안 돼서 ABC는 배우지 못해요. Bizda ABC degan, ya'ni bu ingliz so'zidan nima qilingan qisqartirmasi. Buni menimcha biz bu tannarx hisobi fanimizda o'tolmasa kerak. Bu standartni mezonlarda. 그래서 ABC 지금 우리가 배우는 것은 조업도 일을 얼마나 많이 했는가 이것을 기준으로 해서 나눠주는데 ABC에서는 얘가 아니라 이 활동을 기준으로 해서 나눠줄 거예요. Yuqoridagi, ya'ni mehnat mezonlari bo'yicha tannarxni hisoblashda, ya'ni qancha mehnat qildi, ya'ni qancha ish faoliyat olib bordi, shunga qarab turib taqsimlaymiz xarajatni. Pastdagisida bo'lsa, faoliyatiga qarab turib, qaysi faoliyatda nima ish qildi, shunga qarab turib taqsimlanadi. 그래서 기업에서는 이 ABC를 사용하는 기업들도 많이 있어요. Aynan ABC degan faoliyat, ya'ni mezonda shu orqali tannarxni hisoblash kompaniyalar ham bor, yo'q emas. 그래서 이것은 혹시 시간이 되면은 우리가 이제 관리회계에서
ABC에 대해서 배울 거예요. ABC ya'ni tanlarni hisoblash bo'yicha bu aynan bu mezonni deyapti. Boshqaruv hisobi degan fanimiz bor. Boshqaruv hisobida menimcha 3-kurs 1-semestrda o'tiladi. Aynan shunda o'tamiz deyapti. 그래서 단순히 원가 계산만을 의미하는 게 아니라 얘를 적극적으로 원가에 대해서 관리를 하자라는 걸로 해서 Tannarxni hisoblash aslida tannarxni hisoblash bo'ladi, lekin boshqaruvda biz ko'proq tannarxni boshqaramiz ya'ni. ABM이라고 그래요. AB ya'ni faoliyat. 우리는 어쨌든 이 조업도 기준으로 해서 배울 거예요. Xullas bugungi asosiy mavzuimiz mehnat mezoni bo'yicha tannarxni hisoblash. 원가에 대한 배부에 대한 개념을 보죠. Bu yerda nima tannarxni taqsimlash tushunchasi haqida boshlaymiz. 자, 우리는 지금 제조 간접비는 어디에서 얼마만큼 나왔는지 모르고 있어요. Ya'ni chejo qancha ishlab chiqarishdagi bilvosita xarajatlar qayerdan qancha xarajat qildingiz bu noaniq. 그래서 지금 제조 간접비에 대해서 뭐 간접 재료비, 간접 농업비, 간접 제조 경비를 전부 다 모아놨어요. Ya'ni umumiy tannarxga kiradi qarshilarda sarin bilvosita moddiy xarajatlar, bilvosita shahar xarajatlari, bilvosita ishlab chiqarish xarajatlari hammasini jamlab turib umumiy tannarxga tiqyapmiz deyapti. Bular hammasi bilvositalar. 예를 들어서 지금 얘네들이 100원으로 모였어요. Ya'ni bu misol uchun hammasi 100 won deylik, 100 won. 또 우리 회사에서는 책상도 만들고 교단도 만들고 교탁도 만들어요. Bizni firmamiz ya'ni ham parta ishlab chiqaradi, ham paddon ishlab chiqaradi, ham tribuna nima edi? 3 ta narsa ishlab chiqaradi xolos kompaniya. 그래서 얘네들에 대해서 얘네들을 어떤 기준을 가지고 얘네들한테 나눠주겠다라는 거죠. Ya'ni bu yerda umumiy tannarxni ya'ni 3 ta boya aytdik. Bilvosita ishlab xarajatlari, bilvosita moddiy xarajatlari, xomashyo xarajatlari, bilvosita ishlab chiqarish xarajatlarini to'plab turib, mana hammasi jami 100 bo'ldi. Uni endi taqsimlash standarti, taqsimlash mezoni bo'yicha deyapti. 3 taga bo'lyapmiz. Ya'ni birinchisi bu yerda tannarxni yig'ish maqsadi deyapti. Ya'ni kimga ketyapti turgani? Ya'ni 3 ta mahsulotning nomi turibdi. Parta, paddon, undan keyin tribuna. 3 ta narsani ishlab chiqaryapti. Uchosiga taqsimlab qo'yapti 100 da. 그러면 원가 배부를 왜 하게 되느냐는 거죠, 지금. Endi nima uchun tannarxni nima taqsimlaymiz? Nima uchun? Maqsadi. 경영자가 의사결정함에 있어서 정확하고 합리적으로 의사결정을 하기 위해서 이 원가를 배부를 해요. Ya'ni buni taqsimlashni, tannarxni taqsimlashning asosiy maqsadi deyapti. Boshqaruvchi kompaniya boshqaruvchi qaror qabul qilishda, oqilona qaror qabul qilish uchun juda ham muhim bo'lgan narsa. 그래서 얘가 책상이 50원인데 얘한테 30원을 줘서는 안 되겠죠. 얘한테 50원을 주고 이러한 의사결정을 하게 되면 안 되겠죠. Misol uchun deyapti, sizni partiyangiz tannarxi, misol umumiy tannarx tushgan tannarxi o'zi aslida 50 wonga tushgan, ha? Xarajatni 50 won qildingizda, endi buni boshqaruvchi adashib 30 won qilib qo'ymaydi, to'g'rimi? Arzonlashtirib qo'ysa bankrot bo'lasiz. 네, 경영자한테 동기부여가 되고 성과를 평가를 할 수가 있게 된다는 거예요. Ya'ni endi bu yerda menejment, ya'ni asosiy kompaniya boshqaruvchilari natijalarni baholash uchun aynan tannarxni bo'lib taqsimlash asosiy muhim rol o'ynaydi. 자, 책상을 만드는데 책상 왜 원가가 100원이다라고 정해졌어요. Ya'ni bizda tannarxi aynan partdan tannarxi 100 wonga to'g'ri keldi deyapti. 그러면 경영자들은
100원만 100원만 사용하도록 그러한 동기가 부여가 되겠죠. ya'ni bu yerda nima nazorat bo'ladiki, ya'ni boshqaruvchi 100 won bo'lganligi uchun 100 wonga, ya'ni shuncha 100 wonlik nima xarajat qilamiz deb misol ular kelishdi, misol uchun. 그리고 실제로 연말에 가서 회계 연도 말에 가서 평가를 할 때 책상을 만드는데 100원이 들었는가, 90원이 들었는가, 110원이 들었는가 판단을 할 거예요. Ya'ni boshqaruvchilar yil boshida, ya'ni keyingi yilga chiqaradigan mahsulotini oldindan tannarxini belgilab oladi. Ya'ni aynan partamizni bittasi uchun, ya'ni 100 wondan ketadi, ya'ni yillik shuncha ishlab chiqaramiz deb turib, endi yil tugagandan keyin oldindan rejalashtirilgan bilan deyapti. Haqiqatda sarflangan xarajatni ko'rib baholab chiqadi, endi figura qiladi, ya'ni taqqoslaydi. Qani biz rejamiz bo'yicha rostdan ham bitta parta uchun 100 won ketdimi yoki 90 won ketdimi yoki 110 won ketdimi? Buni solishtiradi rejasi bo'yicha. 자, 100원만 쓰라고 했는데 경영자가 90원을 들여서 책상을 만들었어요. Ya'ni 100 wonga tushishi kerak edi xarajatlar tannarxi, ya'ni 90 wonga tushdi deyapti. 그러면은 아, 잘했다. 그러겠죠. Ya'ni nima uchun boshqaruvchini kompaniyani egalarini nima qiladi? Ha, ya'ni yaxshi, ya'ni bizning rejamiz bo'yicha yana arzonga tushdi deb maqtaydi. 그런데 100원을 드리라고 했는데 110원을 썼어요. 100 wonga ya'ni rejalashtirilgan edi, 100 won ishlatib qo'y debdi. Ya'ni 100 wondan tushdi deyapti tannarx. 만약에 재료가 나무의 가격이 올라가 가지고 어쩔 수 없이 110원이 들 수밖에 없었다. 이렇게 된다라면은 문제가 될 건 아니죠. Misol uchun deyapti, ya'ni o'zi rejalashtirilgan bo'yicha 100 wondan 100 wonga tushganligining sababi aynan material, yog'och material oshib ketib qoldi deyapti bozorda. Endi bu ilojsiz oshib ketganligi uchun uni hech qachon arzonroqda ola olmaysiz. Bunda deyapti, endi noilojligidan mahsulot xomashyo sotib olingan, shuning uchun narxi reja bo'yicha 10 wonga oshib ketgan deyapti. Bunda hech qanaqa muammo yo'q, chunki bunda hech qanaqa ta'siri yo'q. Bozorda ta'siri bor xolos yani. 그런데 싸게 살 수도 있었는데 싸게 못 사가지고 나무를 싸게 못 사가지고 얘네들이 110원이 들었다. 그러면 잘못된 거죠. Endi misol uchun deyapti. Lekin aynan yog'och materialini arzonroq sotib olish imkoniyati bor edi. Bu bilan shug'ullanuvchi aynan qimmatini sotib olib keldi deyapti. 그래서 그러한 성과를 평가하기 위해서 사용이 돼요. Shuning uchun deyapti, aynan shunaqa natijalarni baholashda kerak bo'lganligi uchun deyapti, aynan tannarxni biz taqsimlaymiz. 그리고 우리는 여기에서 지금 제품의 원가를 계산을 해가지고 결국은 재무제표를 만들겠죠. Ya'ni biz nima mahsulot tayyorlangandan keyin aynan biz nima qilamiz? Bularning qancha bor, qancha yo'qligini bilishimiz uchun biz albatta moliyaviy hisobotlar tayyorlanadi. 그래서 재무제표를 만들기 위해서는 현재 긴 말에 남아있는 재고자산이 얼마인지 또는 매출원가가 얼마인지 얘네들을 파악을 해야 돼요. Ya'ni biz nima qilishimiz kerak? Hisobot tayyorlashligimiz uchun hisobot davri oxirida omboringizda qancha mahsulotingiz bor, qancha mahsulot sotildi, qancha mahsulot yana qoldiq bo'lib qoldi. Aynan shular orqali biz moliyaviy hisobotlarni tayyorlaymiz. 그리고 마지막으로 계약 금액을 정하기 위해서죠. Keyingisi shartnoma miqdorini aniqlash. 자, 만약에 지금 책상의 원가 배부를 50원을 배부를 해줘야 하는데 80원을 배부를 해줬다고 해봐요. Misol uchun 다시 30원을 배부를 해줬다고 해봐요. misol uchun 50 won edi, misol 30 wonga taqsimlab qo'ydi deyapti. 그래서 얘를 배부해주고 직접 재료비가 50원, 직접 노무비가 50원, 얘 30원 해가지고 총 130원으로 계산이 됐어요. Ya'ni bu yerda bevosita xomashyo, bevosita ish xarajatlari, bevosita ishlab chiqarish xarajatlari bo'lib, jami 130 wonga tushdi deyapti.
여기에다가 이익을 10원 붙여서 얘를 140원에 판다고 해보죠. ya'ni tannarxi 130 ga tushyapti 10% foydani qo'shamizda 140 ga sotilyapti deyapti. Sotilish narxi 100 ga keldi deyapti. 다른 가게에서는 이 책상을 160원에 팔겠다고 계약 제안서를 넣었어요. 160원에 팔겠다고 입찰을 한 거예요. Ya'ni buni deyapti sotuvchi, ya'ni buni kompaniyani sotadigan magazinida 160 wonga sotiladi deb shartnoma qilingan deyapti. 자, 우리 회사에서는 140원에 팔겠다고 계약 제안서를 넣은 거죠. Bizda 140 ga sotiladi deb bizda shartnoma qilingan. 그럼 우리 회사가 계약을 따낼 수가 있겠죠. Ya'ni biz nima qilamiz endi? Ko'proq biz sotishimiz mumkin, chunki bizda arzon bo'lganligi uchun, ya'ni arzon boshqa kompaniyaga nisbatan arzon. 자, 그런데 문제는 원가 계산이 50원인데 얘를 제조간접비를 30원으로 잘못 배부해가지고 20원만큼 지금 적게 배부를 해놓은 상황이에요. O'zi aslida 50 won taqsimlanishi kerak edi umumiy tannarxdan. Umumiy xarajatimiz 50 won taqsimlash kerak edi. Boshqaruvchi ya'ni noto'g'ri taqsimlab qo'yib 30 wonga qilib qo'ygan. Shuning uchun bizga hozir 20 wondan zarar ketyapti. 그래서 실제 원가는 130원이 아니고 150원이 맞죠. Haqiqatda o'zi uni tannarxi 130 emas, 150 won. 그래서 우리 회사는 140원에 팔면서 계속 10원씩 손해를 보고 있는 거예요. Ya'ni doimiy ravishda sotilganligi uchun 10 wondan nima zarar ko'ryapti. 그래서 팔면 팔수록 이익이 돼야 하는데 팔면 팔수록 손해가 나는 거죠. Sotgan sari nima o'zi foyda olishimiz kerak. Ko'p sotgan sari nima bo'lyapti? O'zi bundan beri sotgan sari zarar bo'lyapti. 그래서 이 원가 배분이 잘못되면은 이런 데에서 하기 때문에 합리적인 의사결정을 해야겠죠. Shuning uchun deb taqsimlash paytida noto'g'ri taqsimlash oqibatida shartnoma miqdorlari aniq bo'lmasdan zarar ko'rishi mumkin. Chunki bu yerda asosiy maqsad bu bitta partiya uchun qancha ketgan rasxodni bilmaymiz-ku, shuning uchun biz uni chiroyli qilib taqsimlamasak, bu yerda siz 3-4 xil, bu yerda hozir 3 ta tovar ekan xolos mahsulotimiz. 3 xil. Har xilligi. Endi bu 4 xil, 5 xil bo'ladigan bo'lsa, yana to'g'ri taqsimlamasangiz, ya'ni nima bo'lib qolishi mumkin? Zarar ko'rishi mumkin. 원가 배분을 하는 기준을 보죠. Yani tannarxni taqsimlashni mezonlarini ko'rib chiqamiz. 인과관계 기준이에요. Birinchisi sabab va ta'sir mezonlari. 인과관계라는 것은 원인과 코스죠. 결과, 이펙트예요. Birinchisi sabab hamda natijalar. 그래서 원인과 결과관계라는 거예요. 인과관계예요. Shuning uchun bir inqoqamga degani, ya'ni sabab hamda ta'sir natijalari mezonlari. 그래서 인과관계 기준으로 했을 때는 가장 정확한 배부 방법이에요. Aynan bu mezon deyapti, ya'ni sabab ham ta'sir mezonlari deb eng to'g'ri mezonlardan biri. 그래서 어디에서 얼마만큼 원가가 발생했는가 알 수 있을 때에 얘네들을 사용하면은 가장 좋겠죠. Aynan bu mezonni qachonki qaysi bo'limda qancha xarajat qilindi. Aynan shu paytda bu mezondan foydalanish o'rinli. Birinchi. Sabab ham ta'sir mezonlari. 그런데 직접비 같은 경우에는 우리가 어디에서 얼마만큼 나오는가 알고 있죠 지금. Bevosita xarajatlar qaysi bo'limdan qancha chiqqanligi bizga aniq bo'lganligi uchun oson. 그런데 간접비는 어디서 얼마만큼 나왔는지 모르기 때문에 우리가 지금 얘네들을 모아가지고 어떤 기준으로 해서 나눠주려고 하고 있는 거예요. Ya'ni biz hozir deyapti, bilvosita xarajatlar bular qayerdan qancha aniq bo'lmaganligi uchun bularni biz hammasini yig'ib turib deyapti, jamlab bo'lyapti, shu taqsimlayapmiz deyapti. 그래서 간접비를 나눠줄 때에는 이 인과관계 기준으로 하기는 어렵겠죠.
Yana deyapti, bilvosita xarajatlarni taqsimlashimizda aynan sabab va ta'sir mezonlaridan foydalanadigan bo'lsak, ozroq qiyinchilik tug'dirishi mumkin. 자, 그래서 이제 다음으로 사용할 수 있는 것은 수혜 기준이에요. Keyingisi foyda olish mezonlari. 그래서 얼마만큼 혜택을 보았냐라는 거죠. Ha, qancha miqdorda sizga foydasi bor, effekti bor. 그래서 그 대상자가 얼마만큼 효익을 얻었는가 그것을 기준으로 해가지고 원가를 계산하는 나눠주는 방법이죠. Ya'ni bu narsa deyapti, ya'ni ko'rib turib boshqaruvchi, ya'ni qanday qilsam ya'ni foydasi bor. Ya'ni shunga qarab turib taqsimlaydi, xarajatlarni taqsimlab qo'yadi. 그다음에 부담 능력 기준이에요. Keyingisi yuk ko'tarish qobiliyati mezonlari. 원가를 얼마만큼 내가 여유가 있어서 얼마만큼 내가 낼 수 있느냐 이걸 가지고 원가 배분을 해주는 거죠. Ya'ni bu qay darajada tannarxni qilsa ko'tara oladi. Bu degani bozorda ya'ni tannarxni agar ko'tarsa ko'tara oladimi? Shunga qarab tannarxni taqsimlaydi. 자, 이것은 내가 혜택은 1만큼 받는데 내가 돈이 많이 있다고 해서 100을 내가 부담을 해야 하는 경우가 될 수도 있어요. O'zi misol uchun deyapti, o'zi 1 won bo'lish kerak edi. Ya'ni sizda qanaqadir imkoniyat bo'lib 100 wonga olishingiz mumkin, 100 won to'lashingiz mumkin. 반대로 100만큼 혜택을 받는데 돈이 없다고 1만큼만 부담을 할 수도 있어요. Ya'ni deyapti, sizda aksariyatiga shunaqa 혜택lar bor, ya'ni imkoniyatlaringiz borda 100 wonlik aslida siz 1 won to'lab olishingiz mumkin. 그래서 이것은 말이 안 되는 그러한 방법인데 그래서 말이 마차를 끌어야 하는데 마차가 말을 끌고 가는 형식이 된다라는 거죠. Bu yuqoridagi yana bu aytyapti, nima deyapti bu yerda vagon otni tortadigan shakl. Mana bu o'zi aslida aravani tortadi, ot to'g'rimi? Bu yerda ot arava otni tortadi degan ma'noda kelyapti. Ya'ni bu yuqoridagi aqlga to'g'ri kelmaydigan ko'rsatkich. Machaqa degan arava degan. Bitta vagon bo'lib qolibdi, arava. 영어로는 웨건이죠, 이거 웨건. vagon. 하지만 이 방법도 사용을 해요. 우리가 원가 배부할 때에는 이 방법으로도 배부를 해주기도 해요. Ya'ni yuqoridagi yuk ko'tarish qobiliyatining mezonlari tannarxda hisobida albatta o'tiladi, ya'ni o'rganiladi, foydalaniladi deyapti. 그 다음에 공정성하고 공평한 기준으로 해서 해야 한다는 거죠. Keyingisi adolat hamda tenglik mezonlari. 이거는 하나의 그냥 원칙이에요. 원칙. Bular aynan nimalari? prinsiplari. 그래서 원가 배부할 때는 공정하고 공평하게 해야 하지 누가 이쁘고 누가 안 이쁘다고 해서 많이 부담하고 적게 부담하고 그렇게 하면 안 된다라는 거죠. Bu yerda bu aynan bu prinsiplari deyapti. Aynan misol uchun deyapti, kim chiroyli bo'lsa arzonroq berib, pulli bo'lsa qimmatroq berish degani emas degan. Men misol uchun deyapti. Shuning uchun bu yerda adolatli taqsimlash degan. Bu yerda endi prosta nimani? Hisob xarajat taqsimlab turgan paytimizda. Unga misol keltiriladi hozir. 자, 호돌이하고 호순이하고 밥을 먹으러 갔어요. Xodori bilan Husun degan, ya'ni Koreyada shunaqa nomlari bor. Xodori, Hosun. 여기서 호자는 호랑이를 말해요. Bu yerdagi ho degani xo'rangi. Yo'lbars.
네. 한국에서 1988년도에 올림픽을 열었어요. 88 1908 yili Olimpiada bo'lgan ekan Koreyada. 이때 그 올림픽 마스코트가 바로 호돌이였어요. 호돌이. Ay Moskva 마스코트. Moskva bo'yi. Emblem. Ya'ni Moskvaga ketgan yo'q. Bu yerda просто 88-yili Olimpiada bo'lgan paytda aksariyat Olimpiadaga emblema tayyorlashadi o'z davlat o'zini qanaqadir. Shunda aynan Xodori bo'lgan ekan. Ya'ni nima? yo'lbars. 그리고 지금 한국에서 경찰들 마스코트가 호돌이하고 호순이에요. Ya'ni Xodori degani, Dori degani erkak degani, Suni degani ayol degani. Xo degani yo'lbars degani. Ya'ni erkak ayol, erkak yo'lbars, ayol yo'lbars shunaqa ma'noda. Hozir Koreyada ya'ni aynan militsiyalarda shunaqa emblemasida ya'ni shu yo'lbarsning nimasi bor? Shakli bor. 그래서 한국에서는 어떤 이름을 쓸 때에 누구를 지칭하는 게 아니라 그냥 어떤 가짜로 만들어 놓은 이름을 할 때 무슨 도리, 무슨 순이 또는 홍길동, 홍길순. 홍길동ni bilasizlarmi? 이렇게 합니다. Koreyskiy birovni to'ldirilgan hujjatlar ko'radigan bo'lsangiz, aynan koreys nomiga Hongildon yozib qo'yadi-ku. Kino nomi ham bor, Hongildon. Просто Hongildon degan, ya'ni bu yerda Xodori degan narsa deyapti. Aynan ism misol uchun ismni yozing, ism yozilishi kerak shu ma'noda degan joyga aynan Xodori yoki Hongildon yozib qo'yar ekan. Bizda shunaqa ishni toshmat. 자, 어찌됐건 호돌이하고 호순이하고 밥을 먹으러 갔어요. Xullas, Xodori bilan Hosun ovqatlanganni borishdi, короче, oshxonaga. 호돌이는 5,000원짜리 라그만을 주문을 했고 호순이는 10,000원짜리 오씨를 주문을 했어요. Xodori 5000 vollik lag'mon zakaz qildi, Hosun bo'lsa 10000 vollik osh zakaz qildi. 그 둘이 밥을 잘 맛있게 잘 먹었어요. Ikkosi mazali ovqatlanishdi. 자, 이때 계산을 하는 방식에 대해서 지금 총 그러면은 1,500원이 들어갔죠. 15,000원이 들어갔죠. Ya'ni endi ikkosini nima xarajat qancha bo'ldi? 15000 won bo'ldi. 자, 15,000원이 들어갔는데 이 15,000원을 어떻게 서로 낼까 이거에 대해서 이제 보죠. Endi ikkosi ovqatlangan umumiy xarajatni kim qancha to'laydi shuni ko'rib chiqamiz. 자, 일단 호돌이는 5,000원짜리를 시켰으니까 5,000원을 내고 호순이는 10,000원짜리를 시켰으니까는 10,000원짜리로 내면 되겠죠. Bu yerda endi o'zi odatda ko'rib turgandek 5000 so'mlik yegan Xodori lag'monga to'laydi, Hosun bo'lsa 10000 osh yedi, oshga to'laydi. 이거는 인과관계가 명확하죠. Bu sabab va ta'sirlar, to'g'rimi? Sababi chunki ikkovsi o'zlari tanlab ovqatlanganligi uchun. 그래서 인과관계 기준으로 했을 때에는 이렇게 나누어서 돈을 내면 돼요. Ya'ni bu sabab va ta'sir mezonlari bo'yicha kim qancha yegan bo'lsa shuni bo'lib qo'yapti. 만약에 이제 수익 기준으로 보죠. Misol foyda mezonlari bo'yicha, daromad mezonlari bo'yicha ko'radigan bo'lsak deyapti. 호돌이는 5,000원짜리 라그만을 시켰지만은 아주 맛있었어요. Ya'ni Xodori 5000 so'mlik lag'mon zakaz qilganda, lekin lag'mon juda ham shirin ekan, haqiqatda mazali bo'lgan. 근데 호순이는 10,000원짜리 오씨를 시켰지만은 맛이 없었어요. Hosun bo'lsa 10000 so'mlik osh Centerdan zakaz qilgan, mazasi yaxshi emas. 그래서 혜택을 누가 많이 받냐? 호돌이가 많이 봤을 수도 있겠죠. Endi bu qaysi biri hettek oldi, ya'ni oldi, imkoniyatdan foydalandi. Xodori chunki 5000 so'mlik ovqat dedi, lekin juda ham mazali yoqdi. 그래서 어쩌면은 호돌이가 8,000원을 내고 호순이는 7,000원을 낼 수도 있어요.
bu yerda ya'ni xudori lag'mon edi-yu, lekin lag'mon shirinmaganicha mayli, bu safar 7000 to'layman deb 7000 to'layapti. 8000 to'layapti. Osh yegan 10000 so'mni osh yegan 7000 to'layapti mazasi bo'lmaganligi uchun. Oshni mazasi bo'lmaganligi uchun. 아니면은 호돌이가 10,000원을 낼 수도 있고 호순이가 5,000원 낼 수도 있겠죠. Ya'ni shunda ana xudori 10000 so'm to'lashi ham mumkin ekan, chunki ovqat zo'r bo'lganligi uchun. U shunga rozi. 자, 그 다음에 이번에는 부담 능력 기준으로 보죠. Endi bu safar yuk ko'tarish qobiliyati mezonlari bo'yicha ko'rib chiqadigan bo'lsak, deyapti. 호돌이가 비노가 10개가 있어요. Bino 있다고요? 응? Ya'ni xudoriyni arenada turadigan uyi bor ekan, 10 dona apartamenti bor ekan. 호순이는 집이 가난해요. Hosun bo'lsa kambag'al ekan. 자, 부담 능력으로 봤을 때는 호돌이가 훨씬 더 부담을 할 수 있는 능력이 매우 많죠. Endi yuk ko'tarish qobiliyati bo'yicha ko'radigan bo'lsa, deyapti. Ya'ni xudori 5000 so'mlik osh lag'mon edi, past, lekin puli ko'p unda, juda ham. Ya'ni to'lash imkoniyati ko'proq unda. 그래서 부담 능력으로 봤을 때는 호돌이가 14,000원을 내고 호순이는 1,000원만 내야겠죠. Ya'ni 10 ta do'mi bor odam albatta 15000 so'm to'lab beradi. Bu yerda 14000 to'lar ekan xudori, 1000 so'mini Hosun osh yegan odam to'lar ekan. Ya'ni bu yuk ko'tarish, ya'ni kimni qobiliyati, ya'ni pul to'lash qobiliyati ko'p bo'lsa, shunga ko'proq to'laveradi degani. 자, 어쨌든 우리는 말이 안 되는 것 같지만은 원가를 누가 얼마만큼 했는가를 모르기 때문에 이러한 기준들을 가지고 원가를 나눠줄 수도 있어요. O'zi aslida bu Ahmad Ali o'zi aslida bo'lmagan gap. Chunki misol 5 ming ovqat yeb turib 7 ming 10 ming to'lashi nima? Endi bo'lishi ham mumkin ba'zi holatlarda. Aslida bo'lmagan gap. Shuning uchun ba'zi holatda deyapti, ya'ni ishlab chiqarishda ham biz aniq bilmaymiz, ya'ni umumiy bilvosita xarajatlar to'planganligi uchun deyapti. Qaysi biriga qancha taqsimlashdi, shunda yaxshiroq taqsimlash kerak deganida bu. 그래서 이것은 이제 공평성과 공정성 기준은 하나의 원칙이라고 그랬죠. Biz nima dedik? Adolat ham tenglik mezonlari bu aynan prinsip, bu aynan shunaqa prinsip bor ekan. 누구나 똑같이 적용이 되어야 하지 사람에 따라서 달리 적용한다라든지 그렇게 식비를 아무렇게 정해서는 안 된다라는 거죠. Ya'ni bu adolatli degani aynan hamma bir xilda yoki kimnidir oshiqcha bo'ladigan bo'lsa, u kamroq yoki ko'proq degani emas, ya'ni bir xilda taqsimlanadi degani. 그리고 이때에는 이것을 적용했다가 또 다른 때에는 다른 방법으로 적용을 했다가 이렇게 공평하지 않게 해서도 안 된다라는 거예요. Bu degani ya'ni bu joyda boshqacha usulda, boshqa joyda boshqa usulda degani emas, bir xilda degani. Ya'ni adolatli, tenglik degani. 또 잘생긴 사람은 밥값을 안 내고 못생긴 사람이 밥값을 내야 한다. 그러면 안 돼요. Ya'ni kelishgan odam ovqat pulini to'lamasdan xuniga pul to'lashli degani bu bo'lmagan narsa deyapti, to'g'rimi? 만약에 그렇게 되면은 커슴하고 나하고 밥 먹으러 가면 밥값을 누가 내야 돼? Agar shuni agar kelishgan odam to'lamaydigan bo'lsa, debdi, men bilan Qosim ovqatlangani borsa kim to'laydi deb kesib aytadi, men to'lar ekanman ovqat. Kelishgan odam pul to'lamas ekan. 커슴이 밥값 내야겠지 그러면? Ana men to'lashim kerak ovqat pulini. 그렇지. 아니라고 생각하는 사람? Unaqa deb o'ylamaydiganlar deydi. 내가 내야 내가 내야 한다고 생각하는 사람? Men to'layman deb ya'ni o'ylaganlar, shu fikrdagilar bormi deb. F.
자, 이거에 대해서는 우리가 지금 여태까지 다 배운 내용들이죠. ya'ni shu kungacha o'rgangan sxemalarimiz bu yerda yozilgan. 자, 재료비에서는 직접 재료비, 직접 노후비, 직접 재료비, 간접 재료비, 직접 노후비, 간접 노후비, 직접 제조 경비, 간접 제조 경비가 있죠. Ya'ni bu yerdagi 3ta element, ya'ni 6tasi, ya'ni bevosita moddiy, bevosita ish haqi, bevosita ishlab chiqarish xarajatlari, undan keyin bilavosita, uchinchisi yana bilavosita 6ta. 그래서 이거에 대한 내용으로 우리가 4장에서 배웠죠. Ya'ni bu yerda yo'sopyol o'nqa kesan, ya'ni elementlar bo'yicha tannarxni hisoblash biz 4-bobda o'tdik. 자, 그래서 이 중에서 간접 재료비, 간접 농업비, 간접 제조 경비를 전부 다 모았다고 그랬어요. Ya'ni bilvosita moddiy xarajatlar, ya'ni bilvosita xomashyo xarajatlari, bilvosita ish haqi xarajatlari, bilvosita ishlab chiqarish xarajatlari hammasi bilvosita bo'lgani uchun hammasini jamlab ishlab chiqarish bilvosita xarajatlarga qo'shdik. Ya'ni chejo qanjobga qo'shdik. Chejo qanjobga bu ishlab chiqarish bilvosita xarajatlari. 자, 그래서 지금 이 제조 간접비를 어떤 기준을 가지고 전부 다 나눠줄 거예요. 분문에다가. Endi ya'ni nima deyapti? Aynan bu hamma to'plangan bilvosita xarajatlarini, ishlab chiqarishdagi bilvosita xarajatlarini deyapti. To'plab turib bo'lyapmiz. Ya'ni A bo'lim, B bo'lim. Ya'ni bu degani ishlab chiqarish ikkita sex degani. Ikkita bo'limga bo'lib tashlayapmiz. 그래서 얘에 대해서 지금 우리가 5장에서 배우고 있는 거죠. Ya'ni aynan bu bo'limlarga taqsimlashni 5-bob, aynan hozirgi bobda o'rganyapmiz deyapti. 자, 그래서 직접비에 대해서는 전부 다 이렇게 이쪽으로 모아드렸죠. Ya'ni 직접, ya'ni bevosita xarajatlarni bular aniq bo'lganligi uchun deyapti, kimga qanchaligi, shuncha to'g'ridan to'g'ri chepimga mahsulotga olib o'tib qo'yapti standartni. 자, 여기서는 제품이라고 되어 있지만은 지금 제품과 제공품 부분 없이 같이 사용을 하고 있는 거예요. Hozir bu yerda biz ishlab chiqarish jarayonidagi mahsulot edi aslida o'zi. Biz hozir ishlab chiqarish jarayonidagi mahsulot bilan mahsulotni bitta olib boryapmiz hozir. Ya'ni o'zi bir xil, aksariyat bir xil. 자, 여기서는 이거에 대해서 6장 Chepum-pyol o'nqa kesan, ya'ni mahsulotlar bo'yicha tannarxni hisoblash degan mavzuni 6, 7, 8-bobda o'tar ekanmiz. Ya'ni mahsulotlar bo'yicha tannarxni hisoblash. Hozir biz bo'limlar bo'yicha o'tyapmiz. Undan oldingizda elementlar bo'yicha o'tganmiz. Ya'ni ish xarajatlari, moddiy xarajatlar, ishlab chiqarish xarajatlarini biz taqsimlagan edik. Endi hozirgi 5-bobda bo'limlar bo'yicha, sexlar bo'yicha ishlab chiqarishdagi 1-bo'lim, 2-bo'lim, ta'mirlash bo'limi, energetika bo'limi shularga taqsimlaymiz xarajatlarni. 6장에서는 job order costing을 배울 거고 7장하고 8장에서는 process costing을 배울 거예요. Kebyol o'nqayjo. 네. Xo'p. 6-bobda deyapti. Alohida tannarxni hisoblash mavzusini o'tamiz. 7 hamda 8-boblarda esa ish jarayonidagi ta'minot. Kire. Umumiy yo'q, ish jarayon. ingliz yozib qo'yibdi-yu. Process. tajribadagi. 자, 그리고 여기서 갑이라는 것과 을이라는 것은 한국식으로 A, B, C 이런 표현이에요. Bu yerda ikkita chepumga, ikkita mahsulotga kap, il deb qovurchiga yozib qo'yibdi. Kap, il. Bu degani koreyscha sistemada A, B, A, B raqamlangan degani. 그래서 계약서 같은 거를 쓸 때 김준호하고 가로하고 갑, 그다음에 김준호 갑과 Shartnoma qilinadigan paytida, misol Kim Junho, ya'ni shartnoma tuzuvchilarning tomonlari, ya'ni Kim Junho, kap, ya'ni birinchi tomondan
palonchi ish beruvchi ikkinchi tomondan deydi. Ikkinchi tomonlama, ikki tomonlama bo'lganligi uchun. 또 갑과 커섬 을은 아래와 같이 계약을 한다. Ya'ni 그리고 yuqoridagi Qosim hamda Kim Junholarni, ya'ni birinchi hamda ikkinchi tomonlarning shartnomalari shunaqa degan mavzular. Ya'ni bular birinchi, ikkinchi yoki bir, ikki yoki A yoki B degan bo'limlar bo'lgandagina ishlatiladigan kap, ul, kyong shunaqa. 표고 그러면 갑은 을에게 안녕하세요라고 인사한다. Kap Salomlash. ilga salom beryapti. 을은 갑에게 매일 10,000손씩 준다. Il kapga har kuni 10,000 so'mdan beradi deyapti. 이렇게 계약을 하고 그래요. Shunaqa tarzda shartnoma bitiladi. Ya'ni boyagi yuqoridagi kap degan narsaning asosiy maqsadi shunaqa. 그래서 이게 이렇게 길게 이렇게 쓰는 것을 안 해요. 예를 들어서 뭐 주식회사, 삼성, 엔터, 인먼트 이렇게 긴 것은 이렇게 길게 안 쓰고 그냥 갑을 이렇게 해서 그냥 간단하게 Ya'ni 쓸어버리는 bu 거예요. yerda ya'ni nimani kompaniya nomi uzun yoki ism uzun bo'lganligi uchun deyapti, noqulay bo'lganligi uchun deyapti. Aynan Chushfesa degani aksiyador kompaniyasi Samsung Entertainment deyapti. Shuning uchun ya'ni Samsung Entertainment degandiga ko'ra deyapti, undan ko'ra Kap deb qo'ygani ma'qulroq, qisqa.